Taz dostlarımız anaqa yirik sigirlər ham çıxıbdı bugünkü bozorumuzga. Ona sigir ham. Boyları öte boy doğru. Katta sigir ekan ama. 23 dediniz mi aka? Bu aka 23 dediniz mi? Ha, 23 milyon so'mga deb eshitibdi o'zini. Bo'g'oz qisirligini bilmaysiz ha? Bo'g'oz qisirligini bilmaydi ekan, ammo sigir o'ta baquvvat, o'ta katta sigir ekan. Bilmadim videoda qanaqa ko'rinyapti. Mana bu novvoz bo'lsa, bu sigirda mana. Farqlab olaverasizlar. Tomoshaga. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli kanalimiz obunachilari hamda YouTube foydalanuvchilari, biz uzoq yaqindan kuzatib turgan obunachilarimiz. Mana bugungi sanamiz 18-iyun, hafta kuniga seshanba, Andijon viloyati Shahrixon tumani, Xoldovonbek jo'ja mol bozori narxlarini bir qator ko'rsatib o'tib ketishga harakat qilamiz. Albatta videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, bittadan like bosib, do'sti birodarlarga ulashib berasizlar. Sizlarga bog'ma buqalar, yosh ko'chatlardan ko'rsatib o'tib ketamiz. Qani unda videolarimizni boshladik. Iloji bo'lsa savdolari bo'lib turgan joylardan ham ko'rsatib o'tib ketamiz. $9,400,000 oling deyap. Nechun bo'ldi aka? Nechunga ketdi aka? Aka 93. 9,300,000 so'mga sotildi. Mana shu buqa. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, bo'ylari shu 1.20 kilosida chiqadi. Oyoq qo'lli yaxshi bo'lsa ekan. 93 ga yengil baraka bo'lgan joylarida. Bular nech puldan ekan aka? Xormanglar. 9 million so'm, 8.5 million so'm, 8 million so'm kami bor. Aka qayta bo'zaylari bular. Qo'rg'ontepaning bo'zaylari. Qo'rg'ontepaning bo'zaylari ekan. Savdolari qanaqa bo'lyapti aka monosiga? Monosiga 83 beryapti. Bunisiga 8,300,000 so'm beryapti ekan, akalarimiz ortiqcha berishmayapti ekan. Ozmoz qoldi mahr? Ozmoz qoldimi? Qiziqadiganlarga nomer qoldiraylikmi? Ayting. Aka nomeringizni ayting, qoldirib o'tib ketamiz. 97lik. 978 52 25. Manzil Qo'rg'ontepadan ekan, aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli qilib yo'llarda qilib berishadi. Mo'larni bo'yi shu 1.5 plusida chiqadi. Qayerdan chiqqanmi? Bunyodbek uzdan aka. Bo'ldi aka. Yemoq ichmoqi hamma yo'qlari bor, bo'ldi. Bobodo telefon qilish bo'lsa, dastavkasidan muammo yo'q. Ha, dastavkasi. Bo'ldi aka. Bozoringlar bersin. Xormay aka, charchamayapsizmi, hujumsiz? Nech pul deyapsiz aka? 10 million so'm akalarimiz narx qaytyapti ekan, yemlashga tayyor variantlarida. Kuraklarni chiqarmaganmi aka? Kuraklari chiqmagan bo'zay deyapti. Nech pul bo'ldi aka yana bola? 20 million so'm bo'ldi yana bola. 19 bo'ldimi? 19 million so'm bo'ldi. 20 milliondan to'ladi. Bu nechun bo'ldi aka? 1.6 million. Qunajin aka. Xo'p, 10 million so'm buni molga qaytamiz. 10 million so'm akalarimiz narx qaytyapti. Savdolari qanaqa bo'lyapti aka? 8.5. 8.5 ga qiziqqon bo'lyapti ekan savdolari. 8,500,000 so'mgacha savdolari bo'lyapti ekan. 88 gacha borgan ekan. Qiziqadiganlarga nomer qoldiraylikmi aka? Qiziqadiganlarga nomer qoldiraylikmi? Qoldiraveramizmi? Ayting. 93lik. 649. 0752. 57 ekan.
Yemoq ichmoqlari joyda aka. Yemoq ichmoqlari joyda deyishyapti. Aka bozoringiz bersin. Navbatdagi ko'chatlari chiroyli. Oqtumshuq oq quloqlardan ko'rsatib o'tdik ham. E'tiborlari ham zo'r. Bo'ldi aka, hozir o'taman. E'tiborlari zo'rlardi. Aka buni puli necha? 12 kami bor. 12 million so'm kami bor deyshyap. Bo'ylariga keladigan bo'lsa, shu 1.20 belusida chiqib qoladi. Bo'layotgan savdolarichi aka? 10 million 800 ming. Ha? 10 million 800 ming so'm savdolari bo'lib turib ekan. Kelishmayapti ekan. Ammo arqalari ham yaxshi ekan ko'chatlar. Qizqadiyonlarga nomer qoldiraveramizmi aka? Bunaqalardan seroqni ketardi. Ha? Bo'ldi aka, bozoringizni bersin. Ha. Olindimi aka bu? Ha, olinganlardan ko'rsatib o'tib ketamiz. Shved buqa necha pul bo'ldi aka? 8 million 200 ming so'm bo'pti. Bo'ylariga keladigan bo'lsa, shu 1.5 ga yaqinroq chiqib qoladi. Sifatlari chiroyli ekan. Novosshani. 82 bo'pti. Bu hozir 100 ming ekan, 50 ming ekan bo'lsa aka, savdosi necha pulga boryapti dedingiz? 10 million 300 ming so'mga savdolari boryapti ekan. Elyor akamning kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Yo bo'lsa obuna bo'lganlar bittadan layti gumillatib tashlanglar shu bo'ladi. Aka necha pul bo'ldi? 91. 91 bo'ldi. Ya bu sotildimi? Gap yo'q aka, kam bo'lmang obunachilaringizga. Gap yo'q aka, lakni gumillatib yuboringlar. Elyor uzda jivoyi. Bo'ldi aka. 10 million bo'ldi aka, 10 million 300 ming so'm. Mana mashin buqaga savdolari bo'pti, berishmabdi. Bormi aka? Qatnayapti. Navbatdagi yosh ko'chatlarni ko'rsatamiz, arqa oldilari putullarida. Aka buni pullari necha pul aka? 8 million 500 ming so'm akalarimiz narx aytayaptiki, 7 million 600 ming so'm savdolari bo'lib turibdi ekan. Qizqadiganlarga nomer qoldiraylikmi aka? Bunaqalardan seroqmi? Ayting aka. Shartmasa nomer. Bo'ldi aka, bozoringizni bersin. Yaxshi bo'lsa ekan nomer. Shvedlarni zo'rlari bor ekan. Bu buqa kimlarniki aka? Sotildimi? 93 oldi. 9 million 300 ming so'mga barakalari bo'pti mana shu shved buqani olinganlaridan. Istagan tuyo yaxshi buqa ekan, ammo bitta joni kichkinayu. Kelajagi bor narsa ekan. Yosh ko'chatlaridan so'ragan obunachilarimizga arqa oldilari putullaridan ko'rsatib o'tib ketamiz. Istagan tuyo yaxshi bo'zalar ekan. Bo'ylari ham 1 metrga yaqinroq chiqib qoladigan novvozcha. Pullari necha pul bor? 7 million 500 ming so'm, ozgina kami bor. Qiziqadigan obunachilarimizga nomer ham qoldiraveramizmi? Ayni qoldiraveraylik. Ayting. 90 ming. 221 7401. Manzil qayerda? O'zbekistonda. Asakani O'zbekiston degan joyi bor Asetda akalarimiz. Baholasa bunaqalardan yana bormi? Bor. Bo'ldi. Aloqaga chiqaverasizlar. Bunyodbekus. Bunyodbekus. Ukaxon olindimi? Olinchi aka, 3000. Bunajanaga sotiladi deysa. Bunyod Begus. Qani? Qani? Mana mashetda. Meni omiz bilan domla. Uni bilmadim savdosi. 10 million 500 bo'ldi. 10 million 500. Toyda chiqib ketishyapti. 10 million 500 bo'ldi. Yaxshi toy ekan. Bular necha pullar bo'ldi aka? Ustiga qaysi tomonga yurishi?
Neç pulga sotilmadi bu aka? 24ga. 24ga. Neç kunlik bu? Bor bir. 20 kunlik bori? Neç pul bo'ldi? Qaysi kanal? Buniyat Begut. Aka neç pul bo'ldi? Sotmadi, sotmadi. Neç pulga? 25. Bo'g'ozmi? Semental ishku, semental bular ha? Toza semental. Toza semental, oma shaxsi kuydirilmagan variantidan. Ko'rsatib o'tib ketamiz. Rossiyadan tushgan ekan. Mana hozir mol olinibdi ham hozir 1000 nima qilaylikda. Aka necha pul bo'ldi bu? 96. 96 bo'libdi. Yaxshi bo'lib qo'ygan ham, ha? 5 oylik novvoschada. 5 oylik novvoschada 96 bo'lib. 96. Biz sementallar haqida sizlar bilan gaplashayotgandik. Aka pullari nech puldan bo'lardi? 12.5 dan kam bo'lsa. 12 million 500 ming so'mdan kami bor ekan. Necha oylik bo'ldi bular aka? 6 oylikka borib bormagan deyshapti akalarimiz. Fermadan chiqdimi aka? O'zi Rossiyadan kelganman. Rossiyadan kelgan. Kichkinaligida olgansiz. Kichkinaligida olingan ekan. Rossiyadan tushgan sementallar ekan. 12 million so'mdan akalarimiz narx aytyapti. Aka manzil qayerda? Marhamat. Marhamatdan aka akalarimiz. Qiziqadiganlarga nomer qoldiraveramiz aka. Ayting aka. 94li. 706. 6505. Bo'zalarimizni bo'ylariga keladigan bo'lsak, manosiniki 1.5, nargisiniki 1.5 pil ustida chiqadi. 1.10 ga yaqin chiqib qoladigan novvoschalar. Yemoq ichmoqlari, sog'lomliklari, oyoqlarda og'rishlari yo'q. Hamma yo'g'i joyida. Ama qiziqqanlar ko'p. Endi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, akalarimizga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Shu buqa ham olinib shekilli olinganlardan ko'rsatib o'tib ketamiz. Aka, nech pul bo'ldi bu? Oldinglar? 11.5. 11 million 500 ming so'mga barakalari bo'pti olishibdi akalarimiz. Bu sementallarda xunajillar degan. Sementalni xunajillar? Bittasi Novvoz, bittasi xunajillar. Fotma Zuhra, Fotma Hasan xunamasmi? Fotma Hasan emasmi? Egzaymi bular, egzay emasmi? Egzay emas ekan. Pullari necha puldan endi bularni? Hozir 10 milliondan kam ekan. 10 million so'mdan ozginadan kam bor. Buniyat Begus. 10 million so'mdan ozginadan kami bor deyshapti akalarimiz. Bu necha oylik bo'ldi endi bular? 3 oylik. Bunisi 3 oylik, nargisi 4 oylik, ha? Bunisi 3 oylik, nargisi 4 oylik ekan. Silyoz kepaylarda yuradi. Sog'lomliklari zo'r. Sog'lomliklarga garantiyalari bor-a? Bunaqalardan seropasizda doim bo'ladi. Ayting nomeringiz. 97lik. 90lik. 548. 0777. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, yemoq ichmoqiga. 600 kilo tepasida bitta. Buni kattasi ham bor ekan, 600 kilo tepasida. Kimga qiziq bo'lsa, urug'chilikkami, so'yganimi bo'lsa ham telefonlashib borib olaverasizlar. Manzil? Anjonda. Endi obunachilarimizga ham qiziq bo'ladi-da baribir. Mana o'zi nech pulga bordi bu qasi? 9 ga bermayapman, 87 deydi. Bunisiga 9 ga bermayapti ekan. Narigisiga, xunajiniga 8 million 700 ming so'm ga berishmayapti ekan. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar, xudo xolos chiroyli qilib yo'llarda qilib berishadi. Bozoringizni bersin. Bormay aka. Bo'ldi aka, pullarni bilib qo'yaylik, borayotgan necha? 11.5. Hozir bo'layotgan savdosi 11 million 500 ming so'm bo'lyapti ekan. Nech puldan bo'ldi aka? 11.7. Nech pul bo'ldi aka qisir? Pulini bilmay qoldik. Aka nech pul bo'ldi chiroyligi? 6.5. Xunajin aka. Nima degan kanal bu? Buniyat Begus degan kanal aka. Nech pul bo'ldi aka? 14 million so'm bo'ldi. Olib chiqib ketishyapti. Yaxshi bo'ldi ekan. Qo'chqar necha pul bo'ldi, Oysog'a? 5.5? 5 million 500 ming.
Ha 5 yarım diyor. Aka bunisi ne için bo'ldi? $12,400,000. Qirg'izistonni buqalarini ham sizlarga ko'rsatib ketamiz. Voy menimcha mashina ham barakalari bo'lib chekildi. Sotildimi aka bu? Nechi pul bo'ldi aka? $12,100,000 mana ular aka $11,000,000 bo'ldi. Nechtasi aka? 7tasi 11 dan bo'ldi. Bunisi kattasi $12,100,000 aka. Bunisi kattasi $12,100,000 so'mga oq quloq, oq tumshuq, shved buqa Qirg'izistonni qayerdan tushgan? Jalloviddan. Jallov Issiqko'lnikimi? Issiqko'ldi. Mana hatto 7tasi bitta joyga ham barakalari bo'pti. 11 million so'mdan dedingiz-a, qaysingacha bo'ldi aslida? Oqdan shu akamiz ushlab turgan joygacha 96. Mana o'si 96 mi? Ha. Bo'ladi. Mashi bola, opti 9,600,000 so'mga. Hozir iplarni almashtirishyapti. Yo'q, mo'q qolganlarchi, qolganlar nech pullar? Normal ekan. Nech pullar? Buyog'i 10 million so'mdan 7,500,000gacha. Buqalari bor deyapti. Oma sifatlari zo'r. Arqa oldilari putun. Mana ayoqlari ham stakan tuyoqlaridan. Akalarimizga aloqaga chiqib ko'rasiz, nomerlarni qoldirib o'tib ketamiz. Olib chiqingcha bir ko'raylikchi buni ham. Mana. Yaxshi buqa ekan oma. 10 million bo'ldi. Yo'q, qolganlariga bitta nomerni aytib qo'ying uka. 33lik. 386 7007. Shu nomerga aloqaga chiqib ko'rasizlar, manzil. Beuz degandan 200 ming beramiz. Kelishilgan narxdan 200 ming tushib berasiz, bo'ptimi? Mana shu gapingizdan libol payt bo'ldi. Qancha aka? 96. 400 ming so'm kam 10 million bo'ldi. Shu bo'ldi. Ular mana 11 dan bo'lganlar nomerlarini qoldirdi. Abizatni aloqaga chiqinglar. Xudo xolasa akalarimizga xayr barakalarini qilib berishadi. 500 ming bering aka. Aka bular olindimi? Yo'q. Aka bu necha pul bo'ldi? Aka 13 million so'm bo'pti mana shu. 13 million. Bu necha pul bo'ldi aka? Hormi. Assalomu alaykum. Kimsiz? Musodiriy. Sherik bilan savdo bo'ldi. Ha, necha pulga? 27. 27 million 13.5 dan o'tdi-chi. Ha, 27 sherigi bilan deyapti. Sherigi bor ekan-chi, ayollar. Nechul bo'ldi aka? 16.5. Yaxshi buqa ekan bu, 16.5 bu. Semiz buqalarda ham ular. Qo'chqardi ona. Qo'ysa ham bo'laveradigan variantidan bor ekan aytdi. Bo'ylari bo'ydorlaridan. Puli necha pul aka buni? 52 deyapmiz. 5,200,000 so'm akalarimiz narx aytyapti ekan. Buni qo'ysa ham bo'laveradi aka? Ha, qo'yga qo'ysa bo'ladi. Qo'yga qo'ysa bo'laveradigan variantlardan ekan. Qizg'aldiyonlarga nomer qoldiraylikmi aka? Yo'q aka. Bo'layotgan savdo shu bo'lyapti. 4,5 million. 4,5 million. 4,5 million so'm. Bo'lyapti deyapti. Ammo qo'ylarning e'tiborlari ham yaxshi ekan. Katta buqalarcha ozroq kirib chekili. Mana shu ham olinib chekili, almashtirishyapti iplarini. Aka necha pul bo'ldi, hormanglar? 15 ga bermayapmiz deyapti. Mana shu buqaga ham savdolari qattiq bo'lyapti shekilli, savdolari bo'lib turgan joylari. Qilib, Rabbaki men oldi turib bo'lib kicha, o'sha turdi. Nechmi bo'lyapti aka savdosi? Ha, baladi. Nechi? 38. Jupanimi? Ha, ayog'iga taroziga so'rashyaptimi? Yo'q. Buni tushunmay qoldim puliga.
Ha gelip bu alındı mı bu? Alındı. Ne tür bu oldu ki? 300 kem 13. 12 milyon 700 bin son gibi berekeleri boptu. Alınganları da. Faydalangani olishibdi akalarimiz. Aka qizqadiyonlarga nomer qoldirib ketaylikmi? Ha. Ayting aka. 99-li. 99-li. 613 613 2402. Manzil qayerda aka? Jahon bozori. Anjon Jahon bozori ekan. 12 oldi. Bu bo'ldi. Buni bo'ldi, oldik, oldik aka. Mana zokin nech pul bo'lish? Oling. Nech pul? 16 milyon so'm kami bor deysiz. 13 milyonga bo'lam mali. 13 berishyapti akalarimiz. Hozir uzr kirdim. Ha, rahmat. Bu akaning ati Muhammad Ismoil. Bu akamiz doim bizda trendda, xudo xolasa. Akiga barakat bersinlar. Gap yo'q, gap yo'q. Yo, eng katta ustam. Oyinchini ola. Akalarimiz qiziqadiganlar aloqaga chiqarasizlar. Mollarning e'tiborlari ham yaxshi ekan. Bo'ylari, bo'ybaslari ham yaxshi. Suvaylari suvaydor, yaxshi mol ekan. Katta yirik buqa, bitta yirik buqa chiqibdi. Hozir shuni ham narxlarni iloji bo'lsa ko'rsatib o'tib ketamiz odamlar o'rab turgan joylaridan. Aka, hormanglar. Pullarni nech pul deyapsizlar aka? 25 million so'm kami bor ekan. Hozir aka savdolari bo'lib turibdimi? 21 million 200 million. 21 million 200 ming so'm qilishyapti. Taroziga qo'yib ko'rmadinglarmi aka? 610 kilo chiqibdi. Ammo yaxshi bu qo'ygan ona. Bo'ybaslari ham zo'r. Xo'sh, olindimi aka bu? Endi o'zingizlarda bo'lsa taqqoslab olaverasizlar. Shunaqa buqalar bo'lsa, endi katta buqalarchi arzonroq bo'lyapti, yoshlaricha qimmatroq bo'lyapti. Endi bu bozor, bozorda bilib bo'lmaydi. Bu sotildi mi aka bu? Nech pulga ketdi aka? 16.5 millionga sotildi deyapti. Yemlagani olishibdi oman. Arqalari ham yaxshi ekan mo'm. Bu qoya. Olindim. Arqangizni bo'shatib olasizmi? Ha, kanaldan. Bunyodbek o'z aka. Buniyat Begus. Boshdagi olindimi bular? Ha. Nech puldan bo'ldi? Olindim. Nech pul bo'libdi aka bu? 24 million. 24 million so'm bo'libdi mana bu qo. Lekin yiriklari yirik bu qo. Endi hozir narigilar narxlarini ham bir qator bilib qo'yamiz. Nech pul bo'ldi aka? O'zingizlarda bo'lsa taqqoslab olaverasiz. 100 kilo kel, 40 mingdan. Maloya? Ha. 40 ming so'mdan zo'r bo'libdi yo aka. Semizda? Semizliklari ham semiz ekan. Yaxshi bu qo ekan. Mo'larni bilmadik-ya pullarni hozir Hoj tog'amdan so'raymiz-da. Hoj tog'a nech puldan bo'ldi bular? 16.5. Aka nech pul? Mana o'sa 16.5. 16.5 million bo'libdi mana o'sa. Yaxshimi borak, voyon bosh yo, voyon bosh yo, qo'y ikkovini. Aka menga tortgan sherini olib qo'yib. Hozir olib chiqishadi, bir qator ko'rib olamiz. Oma, bu ham semiz buqa ekan. Xush. Mana olib chiqishdi. Oma jonivor bo'ylari ham yaxshi kelibdi moldi. Bular nech pulmi bilmadinglarmi aka? 75 million. Ikkovsi 17.5 dan 35 million so'm bo'libdi ikkovi bitta joyda. Hali o'rtasida buni hali 16.5 lik buqa chiqib ketdi o'rtasidagi. Shu buqani ham hozir savdolari bo'lib turibdi shu sementalni. Hozir akalarimiz 11 million 200 ming so'm qilishyapti. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, shu bo'ylari shu 1-10 plusida chiqadi. Yaxshi buqa ekan ama.
savdolari bo'lib turibdi. Navbatdagi ko'chatlari, chiroyliklarini ko'rsatamiz. Arqa oldilari butunlaridan. Arqa oldilari. Pullari nech pul aka buni? 12 million so'm akalarimiz narx aytayapti. Bo'ylari shu 1.15 atrofida chiqadi. Ko'chatlari ko'chat, oyoq qo'llari polvonlaridan. 11 million qilyapti. Hozir bo'layotgan savdosi 11 million so'm qilyapti ekan, akalarimiz berishmayapti ekan 11 million so'm. Ozmas qo'y, yursa berasizmi? Ha, yursa gapirsa beramiz. Shu yursa gapirsa beramiz deyapti. Manzil qayerda aka? Manzil Andijondan ekan akalarimiz. Nomer ayting aka. Qoldiraveramizmi nomer? 94 540 37. Nechali boshqa? 37 94. 10.40 547 10.40 Unga qiziq bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar, bundan tashqari yana ko'chatlaridan bor ekan. Oma yaxshi polvon bu ekan. Aka bozor bo'ldi. Yemoq ichmoqiga hammaga garantiyasi bor aka. To'g'ri aka, endi misol uchun biz so'rab qo'yamiz aka. Buni mashina sotib yoramiz, savdosi bitiyapti. Buni savdosi bitiyapti, sotib yuborar ekan. Telegram, WhatsApp bor haligi nomerlaringizda, bergan nomeringizda bo'ldi aka. Realni olingan joylardan ko'rsatib o'tib ketamiz. Ikkovsi ham buqacha ekan. Bunisi shu 4 oy, 5 oylik, narigisi bir 6 oy, 7 oylik chiqib qoladigan. Pullarni ham sanashyapti ekan. Aka nech pul bo'ldi? 25. Aka ikkovsi bitta joydan nech pul bo'ldi? 47. Nech pul? Qaysi birida? Nech pul bo'pti aka ikkovsi? Yo'q, 59 ga. Berigisini 59 ga oldi. Narigisi nech pul bo'ldi aka? 70 bo'ldi, 50 bo'ldi. Bunisi 7 100 000 so'm bo'pti. Bunisi. Savdosi qaro bo'ladi. Nech pul bo'lyapti akalar? 18 ekan. Ikki oygami? 18 million so'mga ozgina kam bo'ladi. Bunyod Begus. Bo'g'ozlarda ko'p plastiklar. Bo'g'ozda men bu ko'ramiz-a sizlarni. Gap yo'q aka, bo'g'ozda mencha kamroq chiqaryapman. Bugun hozir yo'lim tushib qolaman, savdosi qiziq bo'lgan ekan. Asinga yo'q qo'yaman. Ko'rinib qoldi avvalgi. Chorva baraka deng. 100 ming so'm talashyapti ekan. Aniq hisob 18 million so'mga 200 ming so'm kam savdolari bo'lyapti, o'rtada 100 ming so'm talashyapti. Qisqasi 17 million 900 ming bo'lsa bor baraka. 17 million 800 ga baraka ekan. Bular 17 million 700 ming pul berishyapti ekan. Ikkov bo'g'ozga, bo'g'ozliklari yaqin ekan. Mana savdolari. Ya'ni bo'lib turgan joylari. 600 ming.